Xo'p, qarang aka, videoni endi birinchi marta ko'rib turganlar ham bordi. Listvoy materiallari haqida nima deydi? Xabar yo'qlar. Ay bular, narigi yon boshida bor, yong'oqliklarimiz bor, yong'oqliklarimizni yetamizdan. Hozir bitta klassni bosib qo'yib, kanalga obunachini obuna bo'ylar bo'lsa. O'zlari yotib qo'ylar. Mana barchaga nasib qilsin do'stlar, mana shuni. Ko'rganimiz rasvetlar hammasi. Rasvetchasi hammasidan bor. Uyini razmeri, rangi, hammasiga qarab qilib beriladi. Oq, korichnevi qilib hammasidan qilib beriladi. Ha, material, razmeri, materiallar, material hamma yo'g'i bir xil. Mana. Narxi ham bir xil bo'lsa kerak. Narxi ham bir xil, ha, kelishtirib beriladi. Narxi ham do'stlar, hozir undan yo'q lekin. Demak, 3 million so'mdan 7 million so'mgacha tushib bo'ladi. 7 million. Hozirda men video oxirida sizga masalan zakaz bersa, posoni kapalakka o'xshagan uchun kapalak posonda ishlatilgan bular. Materiallari ham mana to'liq uchlikdan 9 qilib. Dem, ol kelib ko'rib Murod. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun biz xudo xolasa bundan buyog'i o'zlar bilasizlar, sezon boshlandi. To'y sezoni do'stlar, uyga ko'chdi sezoni. Xullas, qo'yingki do'stlar, bundan buyog'i kunisigan sari hamma qimirlab sezonni boshladi. Bugun biz do'stlar sizlarga o'zlarini egalaridan qaraylar do'stlar. Birinchi qo'l o'zini sklatidan birinchi qo'l do'stlar, o'zini uyida yasab, qo'l mehnatini bunaqa birovdan olib sizga sotib unaqa emas, ustalarni o'zlaridan do'stlar ko'rsataman. Har doimdek vatandoshlar, bu yerda polni o'sha necha kishilik materiali qanaqa, qanchada tayyor bo'ladi, qayerga murojaat qilish kerak, pullari qanaqa, hamma-hammasiga oydinlik kiritamiz. Xullas do'stlar, stol narxlarini sizlarga chotki qilib, kelishtirib, chiroyli qilib, moshni qilib video qilamiz. Bugun bizga xudo xolasa o'zimiz ustakamiz. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Tashingizga. Baland-baland gapiraverasiz. Hozir biz qayerda turibmiz aka? Oltinko'l viloyati ijtimoiyat mahallasidamizdagi. Do'stlar, Andijon viloyati Oltinko'l tumanidamiz, ijtimoiyat mahallasi. Ijtimoiyat mahallasi. Shu mahallaga yesichu kelsanglar, polni hamyoqni ko'rsatamiz. Ko'rsatib, boshini qilib tanlaganlar, olib ketaverasizlar. Assortimentlar bor. Assortimentlar bor. Razmerlar bor. Razmerlar aytgan razmerni qilib beraveradi. Aytgan razmer, aytgan assortiment hammasi qilinaveradi. O'zbekiston bo'yicha olaverasizmi zakaz? Ha, O'zbekiston bo'ylab olaveramiz. Dastavkalarni kelishilgan holda yetkazib beraveradi. Dastavkalar kelishilgan holda yetkazib beriladi. Bitish muddatlari qanaqa aka? Qisqa muddatda 3 kunda, uzoq muddatda 1 hafta 10 kunda qo'limizda zakazga qarab yetkazib beramiz. Demak do'stlar, eng qisqasi 3 kun, eng uzoq o'sha 1 hafta 10 kun. Bu ham endi nimadan nima qilinadi, nima deydi? Qo'limizdagi ishimizga qarab turib, ishga qarab, ekegan qanaqa razmerlarga ham bog'liq. Shuni hisobga olgan holatda do'stlar, bemalol murojaat qilsangiz bo'laveradi. Bo'lmasa ko'p gapirmaymiz. Sizlar yaxshilab joylashib olinglar. Zo'r video bo'ladi. Bu 7 yoshdan 70 yoshgacha ayol kishi hamli bu, erkak kishi ham ko'radi buni. Sababi do'stlar, hamma o'g'il uylaydi, qiz chiqaradi, uyga ko'chadi. Xullas, hammamiz boshimizda bor narsa. Shuning uchun ko'rsanglar bo'laveradi. Bitta-bitta like'larni bosib qo'yish esdan chiqmasin, kanalga obuna bo'linglar. Xo'p, aka, qaysi ishimizdan boshlaymiz endi? Mana. Endi mashinamizdan boshlaymiz endi, xudo xolasa. Aha, birinchisi. Birinchisi. Xo'p. 12 tali listvoy. 12 tali listvoy. Xo'p. Qarang aka, videoni endi birinchi marta ko'rib turganlar ham bordi. Listvoy materiallari haqida nima deydi? Xabar yo'qlar ham bor. Shunga biroz to'xtalib o'tib ketsak zo'r bo'lardi. Listvoy materiali bu Rossiyaning yog'och deyiladi. Rossiyadan keladi. Quruq holatda keladi. Rossiyskiy yog'och asosan. Xo'p. Rossiyskiy yog'och. Rossiyskiy yog'och. Xizmatiga ham yo'q. Xizmatiga xudo xolasa ham yo'qga javob. Chunki o'zi Rossiyani o'zidan dastavka qilinadi. Ha, Rossiyani o'zidan keladi. Rossiyani o'zidan do'stlar primoy dastavka qilinadi. Xudo xolasa bemalol murojaat qilaverasiz. Xo'p, aka, bu necha pullik ish? Mashina bezuvga palet qilib qo'ying aka, karantinni qo'llayapti, olmayaptimi? Hurmatli do'stlar, davom etamiz. Xo'p, aka, bu 12 talik. 12 talik, ha. 12 talik necha kunda tayyor bo'ldi bu ish? Bunimiz 3 kunda tayyor bo'ldi, uzoq bo'ldi. 3 kunda tayyor bo'ldi. 3 kunda tayyor. Mana o'rtasidagi stolining razmeri qanaqa? 275 ga 1.7 razmeri. 12 taliklarga standart taxtaqa bo'ladi. Razmeri 12 talik standart. Xon taxta qilib ishlatsa ham bo'laveradi buni mana. Xon taxta qilib oyoqlari hamma yo'q laminatdan ishlatilgan. Shu laminatni pastki qismlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar. Tashi yaltiroq, ichi qaltiroq degan narsa yo'q bizda. Bemalol murojaat qilaverasiz, radmoylar. Xudo xolasa pulini ham kelishtirib beriladi. Menimcha bu stol stullarida balandligi standart bo'lsa kerak. Standart bo'ladi, 75 bo'ladi. Endi joyimiz notekisligiga mana shunday turibdi hozir. Buni joy tekis yerga qo'ysa, xudo xolasa zo'r turadi. Xo'p, narxi qancha aka buni? Narxini buni 3.5 million deyapmiz. Kelishtirgan holda qilib beramiz. Hurmatli opalar, akalar, ukalar, 3.5 million so'm kelishtirib ham chiroyli qilib beramiz deyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, chiroyli qilib, o'sha upakovkalar qilib tayyor qilib qo'ygan. Aka, mununi ichidagi qanaqa sintefonmi bu? Yo'q, bu machalka aka, bu machalka. Uchlikdan 3 qavat qo'yilgan, 9 santimetr bo'lgan, xudo xolasa plotniklari ham yaxshi mana. Xizmatiga ham javob.
spinkalariga 1.5lik qo'yilgan, gullari kelgan hamma yo'q mana undoq. Stullarini ham ko'ryapsiz. Sifatlari ham joyida, oyoqlari ham egilgan mana. Eng asosiysi mana taglariga e'tibor qilsangiz mana. Mana do'stlar. Taglarida mana kashaklari ham qo'yib qo'yilgan mana. Hammasiga. Hammasida bor. Sotki qilib. Ertaga mana qilib o'tirganda ham ertaga oyog'ini ko'tarib o'tirsa ham xudo xolasa qo'yib yormaydigan o'sha ham yordam beradi. Pasta bo'ladi. Ko'pchilik unaqa qo'ymaydi. Biz ko'p qo'yganda xolis. Gap so'z yo'q. Do'stlar, ko'rayotganmisizlar, boshqa ustalarga nisbatan ancha ishimizga samimiy yondashamiz, muammo emas. Rasvetga bormi? Ha, bor rasvetga. Xuddi shu fasonda boshqacha rasvetkasi ham bor. Ha, mana o'sha ham mashinadan mana. Hozir bu yerda 4 xili bor mana. Xuddi mana shu fasonda 4 xili bor mana. Xuddi mana shu fasonda do'stlar 4 xili bor ekan. Buni mana tugmali deganiga mana bu dizaynni yoqtiradiganlariga bunimiz bor mana tugmalar. Materiallar lekin bir xil. Bir xil, ha, material. Hammasi material bir xil. Material ham yo'q, bir xil. Mana. Narxi ham bir xil bo'lsa kerak. Narxi ham bir xil, ha, kelishtirib beraman. Narxi ham do'stlar bir xil. 12 talik bu ham do'stlar, bu ham 12 talik. Hozir bronza rangimiz bu. Bu bronza rang. Bronza rangimiz ana bu mana. Bronza rang. Hozir yana ham zamonaviy bo'lgan ranglardan. Ustiga qarang. Hozir mana shu ko'rsatayotgan ishlarimizni xudo xolasa xizmatiga kafolat beriladi. Xudo xolasa kafolat beriladi. Kraskalariga, laklariga, bemalol hammasiga. Artib buni suvlab nima qilib olsa ham bo'laveradi. Ranglari o'chib ketmaydi. Bular kraskalar xudo xolasa yaxshi kraskadan tepganmiz. Sifatiga bunisi ham to'shandan mana. Bunisi ham variant do'stlar, keyingi variantimiz ekan mana. Xuddi shunaqa razmerda, boshqacha nimada, ko'rinishda, ranglari umuman boshqacha bo'lsa. Xonlari ham uni boshqacha ishlagan. Lekin riski hamcha bo'lakcha ekan, aka. Mana aka. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Qonlari ham avanni qilib, kimgadir avanni yoqadigan bo'lsa, bu chekalarini mana shunaqa qilib kesib, avanni qilib beramiz. Narginimiz zakasligi uchun 4 burchak bo'lgan bo'lsa. Demak, hammani o'zini tabligiga boshni qilib qilib beramiz, aka. Bo'laveradi. Hozir ko'rganmiz do'stlar, 1 2 3 4 ta bir xil ish rasvetkalari, ko'rinishlari. Mana aka ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha machakalari ham aytib o'tilganda, bu ham moyshiya aka, machakalar. Bir xil, ha, hammasi standart, bir xil. Hammasi bir xil standart. Bularni hech kim deyapsin aka bularni. 3.5 milliondan kelishtirib beriladi aka, xudo xolasa. Hurmatli vatandoshlar, razmerini eslab qolgan bo'lsanglar, 12 talik stuli bor do'stlar. O'rta stuli bor, xonam bo'ladi bu. O'sha xon taxta vazifasini bajaradi. Xon taxta vazifasini, hammasi xon taxta vazifasini bajaradi. Hammasi xon taxta vazifasini bajaradi, muammo emas. 3 million 500 ming so'mdan, hurmatli do'stlarim, chiroyli qilib, chotki qilib dastavkasini ichida qilib beramizmi aka? Dastavkasi kelishilgan holda qilib beriladi. Masofasiga qarab turib kelishilib beriladi. Bo'laveradi. Menimcha jahon bozorida arzonroq bersizlar kerak endi. Jahon bozoridan arzon qilib beramiz, ha, aka. Do'stlar, bozorga nisbatan o'zimiz Andijonda jahon bozoriga nisbatan xudo xolasa arzon qilib beramiz ekan deyapti. Muammo emas, murojaat qilaverasizlar do'stlar. Nomrini ham abizasini qoldiraman. Xo'p, aka, yonida bu ko'pchilik ekan, ha? Katta oilaman ukam. Nevara, chevara, evara hamma-hammasi bor deganlarga mana sizlarga razmeri kattasidan radmoylar ko'rishlaringiz. Bu 20 taligimiz zakaz qilingan. 24 talik ham qilib beriladi. Ha. Qayerga ketyapti bu aka? Bu zakasimiz adashmasam bu ashu Vohid tomoniga ketadi. Samarqandgami keyin ketadi buni zakas qilingan. Yodib qo'yilgan. Ko'rayotgan bo'lsizlar, ketadi. Tichni. Bu aka nechtali hozir 24 talik? Bu 20 talik aka bu. 20 talik. 20 talik. Xona 4 metr uyga moslab qilib berganmiz. 4.5 5 metr qilib berilaveradi. 20 talikniki tushaveradi. 24 talikniki 275 dan bo'lsa 5.5 metrga bo'ladi. Uyini joyiga qarab zakaz qilib beriladi. Ranglari ham oq desa oq, karichnevi desa karichnevi, tugmali desa tugmali qilib beriladi. Bu zlatisti svet ekan, aka. Bu bronza svetimiz deydi. Bu do'stlar mana bronza svet ekan, ko'rayotgan bo'lsa, lekin chiroyli ekan. Shaxsan menga yoqdi. Hamyo patsiyet mushni bo'lib. Mana bu bronza svetimizni materialligi bu. Mana shundan yoqqan, shundan zakaz qilib berganmiz. Bundan ham 20 talik, 24 talik qilib qilib berilaveradi. Qaysi biri? Buni ham o'sha hozir ko'rganimiz rasvetlar hammasi. Rasvetkasi hammasidan bor. Uyini razmeri, rangi hammasiga qarab qilib berilaveradi. Oq, karichnevi qilib hammasidan qilib berilaveradi. Do'stlar, xudo xolasa murojaat qilasiz. Assortiment viberlar ko'p, xudo xolasa. Hammasidan bor. Assortiment viberlar ko'p. Mana pastki tomonlarini ham ko'rayotganmisizlar, boshqacha naqshinkor gullarni qo'yib chiroyli qilib qo'ygan. Pastlari ham. Bunda hozir aka nechta 4 ta bo'lyaptimi? 4 ta bo'lyapti stoykasi. Pastda do'stlar stoykasi 4 ta. Boya aytib o'tganimizdek, xolasa mana bunaqangi standart 4 burchak berishimiz mumkin. Xolasa buni ham o'sha avanni qilib, avanni qilib qilib beraveramiz. Qilib beramiz. Narxi qancha aka buni? Narxi buni 6 millionga qilib berganmiz. 6 millionga qilib berganmiz dastavkasi bilan. Voqiya ketyapti. Voqiya ketyapti. Do'stlar, 6 millionning ichida hamma yo'g'i bor. Usta haqqi, material yetkazib berish do'stlar. Shu necha kunda bitta aka?
4 günde bitti aki. 4 günde bitkisi var. 4 günde bitkisi var. Ha dostlar, benim oğlum onu açık kılıyor aslında. Biz de ustakamız aitken de kalık hamasını çöt yıkılıp, moşun yıkılıp, kilen dediği kareyemiz. Mesela sıraşın irak degenler gelip tezleştirip bir oramızı. Sıraşın irak degenler 2 günde vaziyatı karab durup, gelişini oldu. 2 günde haber oramız. Sıraşın degen de kolumuzda işe karab durup. Hazır bu 4 metrelik. Bu 4 metrelik. 4 metrelik. Yeni bru yetti. Yeni bru yetti. Aha. Bunu kattara bo'ladigan bo'lsa, yondan buni 17 qilib, buni 20 qilib ham qilib beriladi. Uyini razmeriga, bu zakat qilgan odamga shu razmerdagi tushganligi uchun shu razmerda qilib berganmiz. 12 talar razmerida qilib berganmiz enini. Tushunali. Bu aslida kattara bo'lsa, kattaroq ham qilib beriladi. Zakatga qarab turib ish qilib beriladi. Bo'ldi. Do'stlar, sizlar qanaqa razmer aytishlardan qat'i nazar, hammasini moshina qilib, pullarni ham kelishtirib qilib beramiz. Bemalol murojaat qilasizlar. 20 talarni ko'rsatdim vatandoshlar. Bu yerda mana 12 talik turibdi akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hop, ustaki menimcha kirorishda ham turibdi. Ha, u yerda ham bor viberlarimiz, assortmentlarimiz. Hop, do'stlar, bu yoqqa ketishda ko'rayotgan bo'lsalar, aytib o'tilgandek, sklad o'zini uyida o'zlari yasab chiqaradi. Gap isboti bilan bo'lsin, do'stlar, hech qayerdan olib kelib terib qo'yganimiz yo'q. Mana sizlarga shuncha do'stlar, nima deydi? Zagatovkalar. Kraskaga tayyor shkulka bo'lgan. Kraskaga tayyor shkulka bo'lgan. Urib, xudo xolasa yog'ochlari. Aha. Dünya materyali o'sha listada bo'lgan. Ha, listovay bu. Narigi yon boshida bor, yong'oqliklarimiz bor, yong'oqliklarimiz bor. Hozir bitta ko'rsatib qo'yaman aka. Ha. Do'stlar, raz mana mashinaga kirib qolibmiz. Bular hidini qaranglar, hidini. Mana listovay deganlar o'sha rossiyskiy o'zining materialidan. Xolosa do'stlar, mana yong'oq qaysi biri endi aka? Mana mashinamiz yong'oq mana aka, mashina. Bu yong'oq. Yong'oq. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, yong'oqli deganlarga ham o'sha tayyor bo'lish ekan bu. Gap so'z yo'q aka, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hurmatli vatandoshlar, mana keyingi ishimiz bu do'stlar, men uka yong'oqdan olaman deb niyat qilib qo'yganman deganlarga to'lka bu yerdagi ustaga hammasi yong'oq. Hammasi yong'oq. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta do'stlar yong'oq. O'zi bunday qaraganda do'stlar, listvay bilan yong'oqda hech qanaqa farqi bo'lmaydi ekan, meni fikrim bo'yicha. Yana bir qator polibomlar sizlarga akalar ko'rsatib qo'yamiz, sababi buni ranglari ham boshqacha, fasonlari ham do'stlar. Ko'rib turganingizdek, stollari ham, o'sha xon taxtalari ham umuman boshqacha ekan. Xo'p, ustaka, bular haqida nima deymiz endi, aka? Bular yong'oqda ishlangan, hollari narigilarga qaraganda kengroq va katta ishlangan. Bo'yi 2.75, eni biri 10 bo'ladi, biri 11, biri 10 bo'ladi, aka. Chunki buni gabarit sal kattaroq bo'ladi, gabaritiga qarab xonani kattaroq ishlangan bu. Aha, tushunali. Mana, hurmatli do'stlar, bemalol ko'rishlar mumkin. Xo'p, bu nechtalik ekan hozir? Bu ham 12 talik. 12 talik ish aytib o'tilgandek, narxi qancha aka buni? Narxi buni 4.5 million kelishtirib beramiz. 4.5 million do'stlar, kelishtirib beramiz. Mana ko'rayotgan bo'lsa. Xuddi boyagindagi pastlarini ham bitta ko'rib qo'yinglar aka, shuni ko'rayotganlar uchun. Pastlari mana aka, yong'oq, bemalol mana shu yerlardan ko'rib olsangiz bo'laveradi aka. Kirasi sepilmagan yeriga. Bu ham xuddi shunday 4 kasha ishlangan. 4 kasha ishlangan, hammasi cho'tki do'stlar. Sifatlari ham hamma joyida ishlangan mana. O'ng tomonlarini ko'rayotgan bo'lsizlar. Narxlarni aytdik do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Buning ham rasvetkalari bor. Xonni ham mana pastki qismlarini boya aytib o'tgandek, xon taxta qilib, xon taxta qilib bemalol ishlatsiz. Hamma tomon laminat. Hamma tomon laminat, ovalnisilar, ovalni. To'rburchak desa, to'rburchak bo'laveradi. Yonida xuddi shuni do'stlar, boshqachasi bor. Umuman do'stlar, mana fasoni ham boshqacha ekan. Bunisi mana materiallik. Aha. Goldga moslab sepilgan mana, hamma yog'i gold qilib. Mana. Oyoqlari ham mana. Bu dizaynni bu posonda yoqtirganlarga bonusdan qilib beraveramiz mana. Do'stlar, oyoqlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, boshqacha, boshqacha fasonda, stollarni ham hamda ust tomon ko'rinishlarini ham mana holatlari. Bemalol kelib, ko'rib, murojaat qilib olasiz. Bemalol murojaat qilsa, tanlaganidan rasvetkalari bor, xudo xolsa chiroyli qilib qo'yib beramiz. Xo'p, aka, buni ham narxi bir xil. Buni ham narxi bir xil. Buni ham narxi bir xil. Qarang, 4.5 million kelishtirib beramiz. 4.5 million kelishtirib beramiz. Bitish muddati qanaqa buni? Bitish muddati buni ham o'sha xudo xolsa 1 hafta 10 kun tayyorlab beramiz. 10 kun. U ham o'sha do'stlar kattaligiga, kichikligiga. Mana bu rangda deganlarga ham qilib beriladi mana. Xuddi shu rangda do'stlar, mana. Bronza rangimiz. Bu hozir joyimiz torligi, bunisini termadik. Bu ham do'stlar o'zgarasha chiroyli rang ekan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana holatlari. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, ikkita ishni ko'rsatdik. Boshqachasi bormi deganlarga bor ekan. Yana bitta bu uchinchisi. Buni biz mana o'ziga yarasha, mana shampan rang deydi. Hozir yangi ranglardan bu. Xo'p. Bu do'stlar mana hozirgi kunda yangi rangdagi shampan ranglardan ekan. Orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Orqalariga ham
o'sha ustalar tomonidan chiroyli qilib ishlov berilgan. Tutilishga bo'lmaydi, xudo xolasa bizda shu klient bo'lib qolishga, klient ushlab qolishga bo'ladi do'stlar. Bu ham 4.5 million so'm. Bu ham 4.5. Buni zakaz qilinganligi uchun buni xonani kattaroq qilib berganmiz. 1.17 ga 3.20. Sal uyi kengroq ekan, xonani katta qilib berganmiz buni mana. Do'stlar, mana pat zakaz. Bu ham hozir ketayotgan ish ekan. Ha, ketayotgan. Buxoroga ketyapti. Bu Buxoroga ketadi. Do'stlar, Buxoroi Sharifga ketyapti ekan mana. Ko'rayotgan bo'lsizlar, keyingi ishimiz mashina bo'lib turibdi. Gap so'z yo'q. Buni ham narxi o'sha 4.5 million so'm. 4.5 milliondan mana macharkalari ham boya aytib o'tgandek, mana nimalari ham mushi holati. Bemol murojaat qilasizlar do'stlar. O, bu yerda do'stlar mana oxirgisida umuman boshqacha shohona desak bo'laveradi. Shohona stol stol ko'ringlar-da, bunga addeni to'xtalamiz usta aka. O, bu qanaqa endi aka? Buni posoni kapalakka o'xshagan, chunki kapalak posonda ishlatilgan ular. Macharkalari ham mana to'liq uchlikdan 9 qilib qo'yilgan mana. Ha, mana ko'rayotgan bo'lsizlar do'stlar. Hali multfilmlarda bo'ladigan stol stullardan ekan. Buni ham ko'rgan bo'lishingiz. O'rtasida plankasi boridan bu. Hozir buni plankasi yo'g'idan ham bor. Narxini uni ham kelishtirib beriladi. Plankasi endi nima? Monosimi endi? Mana shu o'rtadagi taxtasini plankali deyiladi. Plankasi yo'g'i, o'rtasi shunday material to'liq tushgan bo'ladi. Xo'p. Kimgadir xuddi shunaqa kapalak bo'ladi. Bor, ha. Unimiz tayyor bo'lmaganligi uchun hozir termadik bunisini. Aha. Yaxshi o'zi, hurmatli do'stlar, bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Buni narxini qancha deyapsiz aka? Buni narxi 6.5 million. Bu do'stlarim 6.5 million so'm. Nechi metrlik bu? Bu 3.20 ga 1.17. 12 talik razmeri katta bo'ladi buni. Chunki buni gabarit ancha katta, narxiga qaraganda. Xonani katta ishlanadi. Hop, tushunaman. Bu 12 talik hozir 16 talik, 24 talik uyga, zalga moslab tayyorlab beraveramiz. Rangini ham koричневый deydimi, gold deydimi? Hozir bunimiz oq. Aytgan rangidan tayyorlab beriladi. Dohosi murojaat qilasiz. Endi aka qarang, video oxirida sizga masalan zakaz bersa, olaylik mana Farg'ona viloyatidan sizga zakaz tushdi. To'lovi qanaqa bo'ladi? Oldindan to'lovi bormi yo'qmi? Oldindan to'lovi bor. Agar narxlari to'g'ri kelib zakaz qiladigan bo'lsa, 20% 30% zakalat hisobida plastik orqali tushib berilsa, qolganini borgandan keyin yomonsam voqo tomon ketadigan bo'lsa, mashinaga yuklagandan keyin rasmga olib tashlanadi, shoferga beriladi. Pulini tushirib olgandan keyin jo'natib yuboramiz. Xudo xolasa aldash, birovni nima qilish yo'q. Hunarmandmiz. Shuni orqasidan tirikchilik qilamiz. To'ppa to'g'ri, do'stlar, mana ustalarimiz necha yildan beri shuni orqasidan tirikchilik qiladigan, unaqa birovni biroq aldash yo'q ekan deyapti. Ham yo'q, mashinaga bo'ladi demoqda. Bemol murojaat qilsalar bo'ladi, do'stlar. Demak, akalar aytib o'tilgandek, hamma viloyatga bor. Hamma viloyatga bor. O'zbekiston bo'ylab masofasini dastlabkasini kelishilgan holda yetkazib berilaveradi. Bo'ldi. Gap so'z yo'q do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Yana bitta savol aka. Eng arzon stol stulingiz qancha, eng qimmati qancha? Shuni ham bitta aytib o'tsangiz. Hozirda eng arzoni 3 million so'm. Eng arzoni. 12 talik. 12 talik. Hozir undan yo'q. Ha, hozir undan yo'q lekin. Demak, 3 million so'mdan 7 million so'mgacha tushib bo'laveradi. 7 million. Hozirda mana shu tayyor bo'lganlari shundan bor. Qolganlarini ham dizaynini ko'rsa, yoqtirsa, tayyorlab beriladi, qo'limizdan keladi. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Hozir mana ko'rsatishlarga do'stlar, qimmatidan deganlarga qimmatidan do'stlar, arzondan deganlari, uni arzondi. Orada mana yerda skladdan ham ko'rsatib qo'ydik. Xudo xolasa keyingi videolarimizda tayyorlanish jarayonini ham ustakalarimiz tomonidan do'stlar bemalol ko'rsatib o'tamiz. Ustaga video oxirida endi bir narsa deymizmi obunachilarga? O'zimiz tayyorlayapmiz. Videomiz yoqqan bo'lsa ko'rsanglar, ko'rdinglar ish jarayonini ham. O'zimiz tayyorlagan, birovdan olib sotganimiz yo'q. O'zimiz hunarmandmiz. Xudo xolasa, ishlar yoqsa, yaxshi kunga ishlatsa biz xursand bo'lamiz. Ashinsdan baraka topamiz. Bo'laveradi. Hurmatli do'stlar, bemo aloqaga chiqinglar. Skidkalari bor, xudo xolasa chotki qilib yasab beramiz akalar. Bitta-bitta klassni bosib qo'yib, kanalga obunachini obuna bo'linglar do'stlar. O'zlariga yetadiganlar mana barchaga nasib qilsin do'stlar, mana shunaqa yangi bellar.